assalomu alaykum bizni doimiy ravishda kuzatib boruvchi youtube ahli va telegram va shuningdek tasodifiy tomoshabin bugungi videoroigimizda esa ro'yxatdan o'tib 5 dollaru sakson bir sent daromad topish to'g'risida gaplashamiz Juda ham oddiy va sarmoyasiz daromad ishlab işlə va ishlagan daromadingizni yanada ko'paytirib olishingiz mumkin siz YouTube'dagi Ahrorbek kanalini tomosha qilmoqdasiz birinchi navbatda qanday qilib ro'yxatdan o'tib olishni ko'rsatib o'taman sayt manzili doimgidek video ostida va telegram kanalimizda joylab qo'yilgan kirib ro'yxatdan o'tishingiz mumkin ro'yxatdan o'tishimiz uchun saytga kirganimizdan so'ngra create a new account ya'ni yangi akkaunt yaratishimiz kerak shu tugmani tanlab o'tishimiz bilan barcha ma'lumotlarimizni to'ldirib olishimiz mumkin birinchi navbatda elektron pochta manzilimiz parol yaratamiz parolni takrorlaymiz va mana bu tugmani tanlab ro'yxatdan o'tib olamiz ro'yxatdan o'tganimizdan so'ngra sign in tugmasini tanlab asosiy ish joyimizga kirib olamiz asosiy ish joyimizga kiradigan bo'lsak barcha valyutalar ko'rsatib berilgan va shuningdek link bo'limi joylashgan mana bu link bo'limidagi daromad bizniki hisoblanadi va shuningdek chiqarib olish tugmasi ham joylashgan birozdan so'ngra qanday kashelyokka chiqarib olish to'g'risida gaplashib o'tamiz mana bu tugmani tanlab o'tishimiz bilan chiqarib olish koshelyok manzilini yozishni so'ramoqda shu koshelyok manzilini yozib daromadni o'tkazib olishimiz mumkin daromad yigirmanchi yanvardan so'ngra hisobimizga o'tkazib beriladi va shuningdek yana bir daromad topish -e, imkoniyati mavjud referal programmasi bor ya'ni hamkorlik bo'limi orqali daromad topishingiz mumkin referral orqali daromad topish uchun o'zingizni hamkorlik adresingiz ko'rsatilgan bo'ladi shu hamkorlik adresingizni kopiya qilib boshqalarga tarqatib daromad topishingiz mumkin bu ham qo'shimcha daromad topish imkoniyatini bizga beradi demak hamkorlar orqali ishlab topgan daromadingizni ham yigirma beshinchi yanvarda hisobingizga o'tkazib beriladi buning uchun mana bu tugmani tanlab o'tasiz va kashlyok manzilini bu yerga yozib qo'yishingiz kerak endi esa koshelyok manzilini qanday qilib yozish va qayerdan olish to'g'risida gaplashib o'tamiz ishlagan daromadimizni binanse hamyoniga o'tkazib olishimiz mumkin agarda siz binanse hamyonini ochishni bilmaydigan bo'lsangiz kanalimizda bu to'g'risida video rolik bor agarda siz binanse koshelyokini ochgan bo'lsangiz kommentariyada ha deb yozib qoldirishni unutmang demak binans shyoga kirganimizdan so'ngra bu yerda mana bu valyuta mavjud shuni tanlab o'tamiz tanlab o'tganimizdan so'ngra daromadni hisobga o'tkazish uchun vevod tugmasi mavjud shuni yana bir bor tanlab o'tganimizdan so'ngra erc yigirma bo'limini sozlab qo'yiladi va mana bu tugmani tanlab adresni kopiya qilib olamiz va yuqorida chiqarib olish joyiga yozib daromadni chiqarib olishimiz mumkin daromad yigirmanchi yanvardan so'ngra hisobingizga tashlab beriladi juda judayam oddiy va oson daromad topish yo'li hisoblanadi kirib hoziroq daromad topishni boshlashingiz mumkin videorolik to'g'risidagi savollaringiz bo'ladigan bo'lsa kommentariyada yozib qoldirishni unutmang va shuningdek videoni qo'llab quvvatlab yuboramiz keyingi videoroliklargacha sog' sog'omon bo'ling